har bir aholi jon boshiga siz 5600 dan ko'p daromad topayotgan bo'lsangiz, demak siz u kambag'al oilaga kirmaysiz. Iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi direktori Obid Hakimovning Kunuz nashri bilan suhbatida aytgan ushbu so'zlari o'tgan kun davomida ijtimoiy tarmoqni tom ma'noda portlatib yubordi. Aksar odamlar Hakimovning bu so'zlari real hayotga to'g'ri kelmasligini ta'kidlab, uni tanqidga tutdilar. Boshqalar esa bu so'zlarga hajv bilan munosabat bildirdilar. 5-noyabr kuni Obid Hakimovning bu ta'kidini izohlash uchun matbuot vakillari bilan uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvda Hakimov matbuot noto'g'ri talqin qilganidan aksariyat o'zbekistonliklar uning so'zlarini o'zga ma'noda qabul qilganini bildirdi. Hakimovning so'zlariga ko'ra, Jahon banki tomonidan har yili qashshoqlik darajasini o'lchashga mo'ljallangan xarid qobiliyati paritetining konvertatsiya koeffitsienti e'lon qilinadi va ushbu indeksga ko'ra, daromadi o'rtadan past darajada bo'lgan mamlakatlarda insonning bir kunlik xarajatlari 3.2 dollardan kam bo'lmasligi lozim. Mazkur 3.2 dollarlik chegara esa real kursga qarab emas, balki aholining xarid qobiliyatiga qarab belgilanadi. Hakimov 2018 yilda 1 dollarning xarid pariteti bo'yicha qiymati O'zbekiston uchun 1784 so'mni tashkil etgani va shu sababdan Kunuz bilan intervyusi davomida Jahon bankining mezoni bo'yicha kuniga 3.2 dollar yoki 5600 so'm daromad qilgan o'zbekistonlik kambag'al hisoblanmasligini tilga olgan. Ammo bu me'yor O'zbekiston uchun qo'llanmasligi, balki uni shunchaki kambag'allik darajasini o'lchovchi mezonlardan biri o'laroq misol qilganini ta'kidlaydi. Endi men 5600 deganim bu nima emas, ayrim koeffitsient bo'yicha 6000, 5500, 6500 atrofida bu summa turadi. Bu ham katta farq qildi. Lekin bitta narsani aytib o'tishim kerak, bu global kambag'allik ko'rsatkichi. Buni O'zbekistonda amal qiladi deb hech kim aytgani yo'q, hech kim aytmaydi ham. Shuning uchun bizni asosiy maqsadimiz biz O'zbekistondagi milliy kambag'allik chegarasini ishlab chiqish. Hakimov dollarning xarid pariteti bo'yicha qiymati nega real kursda hisoblanmasligini shunday izohlaydi. Low parity qobiliyati pariteti bo'yicha, demak, aytaylik 3.2 dollar qiymatdagi mahsulotlar, masalan aytaylik, qiymatdagi Amerika Qo'shma Shtatlarida nima mahsulot oladiz? Qancha kuchi bor shu pul? Va shu mahsulotlarni O'zbekistonda qanchaga olsa bo'ladi? Mana shu bo'yicha o'sha paritet koeffitsienti bo'yicha u hisoblanadi. U nominal bo'yicha hisoblanmaydi. Masalan aytaylik, mana u nima uchun shu narsa qo'llaniladi? Masalan aytaylik, ba'zi bir mamlakatlarda ishlab chiqarish ketyapti, yalpi ichki mahsulot ishlab chiqarilyapti, tovar mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Lekin kurs birdaniga o'zgarib ketdi, masalan qarzsizlanib ketdi. Ayrim bir sabablarga ko'ra. Bu degani o'sha mamlakatdagi o'sha farovonlik birdaniga ikki barobarga yoki bir yarim barobarga tushib ketdi degani yo'q. Biz o'sha mahsulotni ishlab chiqaryapmiz, o'sha narsani chiqaryapmiz. Masalan aytaylik, Amerikada bir dona nonni 2 dollarga oladigan bo'lsangiz, masalan O'zbekistonda bir dona noningiz 20 sent bo'ladi. To'g'rimi? 10 barobar farq bor. Bu bitta non yoki bitta benzin boshqa narsaga emas. Demak, bu bir nechta mingdan ortiq mahsulotlar orqali hisoblab chiqiladi. Biroq ijtimoiy tarmoqda Jahon bankining mezoni bo'lmish 3.2 dollar ham O'zbekistondagi real vaziyatga mos kelmagan tarzda noto'g'ri hisoblangani. 5600 so'mga O'zbekistonlik qashshoq odam Amerikadagi kabi mahsulot sotib ololmasligi borasida ko'plab fikrlar ko'zga tashlandi. Masalan, AQShda istiqomat qiluvchi o'zbekistonlik iqtisodchi Behzod Hoshimov Amerikada 3.2 dollarga yarim kilogramm mol go'shti qiymasi, 1.5 kilogramm tovuq go'shti, 36 dona tuxum, 5.5 litr sut yoki 3.5 kilogramm banan olish mumkinligi haqida yozgan. Uchrashuv davomida Hakimov milliy kambag'allik darajasini o'lchashga eski hukumat davrida yo'l qo'yilmagani, bu mavzu norasmiy taqiq ostida bo'lib kelganini aytib, marhum Karimov hukumati mamlakatdagi qashshoqlik darajasini ochiqlashni istamaganiga ishora qildi. O'zbekistondagi qashshoqlik ko'lami borasida prezident Mirziyoyevning fevral oyidagi so'zlari ortidan ilk bor tasavvur paydo bo'lgan edi. O'shanda prezident dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra aholining 12-15% yoki 4-5 millioni kambag'al ekani, ularning bir kunlik daromadi 10-13 ming so'mdan oshmasligini ma'lum qilgan.
Mamlakat konstitutsiyasida pensiyalar, nafaqalar, yordam pullari rasman belgilab qo'yilgan tirikchilik uchun zarur eng kam miqdordan oz bo'lishi mumkin emasligi yozib qo'yilgan bo'lsa-da, shu vaqtga qadar O'zbekistonda kambag'allik va uning darajasini o'lchab beradigan biror rasmiy mezon joriy etilmagan. 2020-yil yanvarida o'sha vaqtdagi Moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov iste'mol savatchasi va yashash darajasi minimumini rasman belgilash byudjet uchun og'irlik qilishini tan olgan edi. O'shanda Jamshid Qo'chqorov 2018-yilda taxminiy hisoblarga ko'ra yashash darajasi minimumi 700 ming so'm bo'lgani. Bu raqam rasman tan olinsa, konstitutsiya talabiga ko'ra pensiya va nafaqalarni ham oshirishga to'g'ri kelishi. Buni esa byudjet ko'tara olmasligini ta'kidlagan. Shunday bo'lsa-da, Qo'chqorov yil davomida iste'mol savatchasi va yashash darajasi minimumi e'lon qilinishini bildirgan. Lekin hozircha bu ish amalga oshmay kelmoqda. Obid Hakimov esa kambag'allik darajasini belgilash uchun avvalo butun mamlakat aholisi daromadini o'rganib chiqish zarurligi. Bu esa oson ish emasligini bildiradi. Bitta narsani aytaylik, u yerda hisob-kitoblar qilinayotganda, masalan, aholi daromadlarini o'lchash degan narsa. To'g'rimi? Masalan, O'zbekistonda mana hozir 13 million odam ishlayotgan bo'lsa, masalan, mehnat qilayotgan bo'lsa, shundan 4.5 millionni soliq to'laydi. Qolgani, masalan, aytaylik, qilayotgan daromadidan, masalan, hisobi yo'q-da. To'g'rimi? Masalan, har bitta oilada qancha daromad qilayotganini qayerdan bilasiz? Chuqur tadqiqot o'tkazilishi kerak. Iste'mol qanday bo'layotganini qayerdan bilasiz? Chuqur tadqiqot o'tkazilishi kerak.